Antonio Requier. Ғанимат адам. Адам дейді ғанимат бұлар. Қамамыз қадырымыз, біргіміз қадырымыз кетшіміз керек. Assalomu alaykum. Bizi ustozimiz ekan bilan fotohagachilarga keldi. Jonlar jannatda bo'lsin, oxiratlari obod bo'lsin. Oilalarga sabr tilaymiz. Mani go'zalim. Assalomu alaykum hammaga. Bugun ustoz uylariga tashrif buyurdik. Jonlar aka, assalomu alaykum. Ularni oila a'zolariga hamdard. Nabi aka. Doniyor aka. 155 ming bering, aka. Sabr tilaymiz. Mana Mirza aka o'zlari qo'llari bilan bu holisi ochib o'tdi. Hamma masallarlar bor. Mirzaga Xudo xolasi mana. Xudo xolasi serialimiz zo'r chiqadi. Nomer 1 bo'ladi. Iloyi, iloyi. Yaxshi bo'lsin. Sog' bo'ling. Elga manzur bo'ladigan serial bo'lsin. Tomosha qiladigan bo'lsin. Sizlar sog' bo'ling, boshingiz omon bo'lsin. Bizaga shunaqa chiroyli sharoitlar qilib beryapsiz. Yeganimiz oldida, yemaganimiz ketuvdi. Oraylarga shukr, umringiz sog' bo'lsin. Xudo xol dunyo turgunchi turib, 20 yildanki shu videoni ko'p yillar ishlaydik. 20 yildanki shu videoni ko'rib, bir-birimizga maqtanib o'tiraylik. Shunaqa paytlar bo'lgan. Shukrlarni ko'raylik. Yurtimiz tinch bo'lsin, sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Hammangizni Ramazon oyi bilan qutlaymiz. Bu yana Sofsodon reklamasi. Shunchaki eng arzon va sifatli mahsulotlar bizda ekanligini unutmang. Bugundan boshlab Ramazon oyi oxirigacha eng katta skidkalarni e'lon qilamiz. Bizda soch soqol chiqaradigan Minoxidil 5%, 10%, 15%ligi va soch soqol chiqaradigan maslasi, semirtiradigan Samyunvon va Jenshen, ozdiradigan Alhadiya, cho'rni vitamin maslasi, cho'rni vitamin kapsulasi garantiyasi bilan birga oq dog, psoriaz, teri kasalliklari, 25 yoshgacha bo'y o'stiradigan, qorinlarni yo'qotib press chiqaradigan, zalga chiqadiganlar uchun protein va gainerlar. Moskva, Sankt-Peterburgda 1 soat ichida dastavka. O'zbekistonda 1 kunda Rossiyaning boshqa shaharlari va boshqa davlatlarga 4 kun ichida dastavka qilib beramiz.